respublika ichki ishlar vazirligini o'n bir nol nol tadbirkorlik palatasini ishqilib barcha tashkilotlarga e, murojaat etib siyosatda bo'lib turgan xiyonat to'g'risida murojaat etamiz qaring e, nechik chora ko'rar ekanlar shu adolat yo'lidagi kanallarimizga kirib videolarni ko'rib prezidentning siyosatina kasbina xiyonat qetib turgan fuqarolarga ya'ni tadbirkorchilikka to'sqin etib turgan fuqaroga chora ko'rmasdan Yan basit ki atıgan fukaradan çık çara görevekarlar. Promi fire girişeniz yurttaşlar. Bir saatler promi fire temsil ağız. Adalet yolda kanalımızda.